Ba'zan uzoqlashish kerak, yiqilish uchun. Ba'zan aslash kerak, aslanish uchun. Ba'zan yig'lash kerak, ichilish uchun. Ba'zan g'urur etidan tushish kerak, hurmatlanish uchun. Ba'zan yaxshi ko'rish kerak, yaxshi ko'rilish uchun. Ba'zan voz kechish kerak, erishish uchun. Ba'zan jimjitlik kerak, anglash va anglatish uchun. Ba'zan yaxshilik urug'ini terish kerak, yaxshiliklarga erishish uchun. İçinizde bir his yaşar. Yaşıtın onu. Vayık yetkizip yaşıtın. Bugün sizin ilkinizde. Bugün de yaşan. Bugünün içindeki her bir dakikini yelkinizgacha his qilib, uni qadrlab yaşang. İqtidoringizni, ixtiyoringizni, ixtirosingizni, tadbiringizni va tirishchanligingizni bugün uchun sarf qilib yaşang. Bugününüz sizge ata kılıngan en çok nimet ve hediyedir. Kayıtlanmaz bir fırsatdır, ganimettir. Tünü gün ketdi, o asla kayıtlanmaydigan tarih buldu. Ahdi meçhul, o bir xiyali düştür. Bugün içinde yaşam, bugün sizden ilkinizde.